Assalomu alaykum. Dasturlarimiz davom etadi. Bizning navbatdagi mehmonimiz O'zbekiston xalq artisti Rudxonaya Yusupova. Aya, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Aya, ko'rib turibmiz endi xalqimizni boshiga biroz tashvishli kunlar tushdi-da endi. Bugun bir sinov bo'lyapti. Xalqimiz aksariyat qismi uyda o'tiribdi. Kerak odamlar ishlayapti ish joyida. Endi suhbatimizni boshida bitta savol bersam sizga, mana ko'pchilik mashhur odamlar bilan gaplashganda, ijodkorlar bilan gaplashganda aytishadiki, men bolaligimda deydi, onamdan mana shu ertakni eshitgandim. Yo, buvim mana bu xalq qo'shiqlaridan, termalardan aytib berishgandi. Mana bu hikmatni, mana bu nasihatni aytgandilar menga deydi. Demak, shundan o'ylab aytamanki, shu onalarni, buvilarni, momolarni shaxsni bir shakllanishida, uni bir kasb tanlanishida, unga bir kuch, quvvat, madad berishda bir o'rni, roli juda katta ekanda. Shundan kelib chiqib aytmoqchimanki, bugungi mana shunday biroz qiyin bo'lgan, biroz tashvishli kunlarda bizni mana shu sizga o'xshagan ayalarimizni, onalarimizni, momolarimizni o'g'itlari qanchalik zarur xalqimizga, yoshlarga. Bu juda zarur. Chunki men eslashimcha kichkinagina mana qizcha edim. Mana shu tancha atrofida o'tirib shu momolarimiz ham o'zlarini oyilaridan, momolardan eshitgan narsalarni gapirib berishardi. Unaqangi o'qiydigan payt emas edi. U paytda bu urush yillari edi. Faqat urush yillarida bu qiyinchilik, hozir siz aytasiz, ozgina tashvish chiqqandi. Lekin bu tashvish bu urush yillariga teng bo'lmaydi. Chunki u paytdagi davr butunlay boshqa. Chunki ko'z o'ngingizda sizni bag'ringizdan yulib butun mard erkaklarni urushga olib ketganda, otasini, akasini, turmush o'rtog'ini hammasi. Bular oldida bugungi hozirgi kunimiz holva. Shukr qilib yashashimiz kerak. Nima desak, muhayyo bo'lyapti. Ilohim, bu yurtimga ko'z tegmasin. Chunki bu insonlarni bir-biriga mehri kundan kunga oshayapti. Bu tadbirkorlarimiz qilayotgan ishlari, bu mana bu doktorlarimiz deymiz, oddiy til bilan aytganda qilgan fidoyiliklari, mana bu o'tgan qo'ni-qo'shnilarimizni bir-birisiga bo'lgan mehri, buni aytib bo'lmaydigan darajada juda bir yaxshilik. Kim hozir o'zini uyidan, bolalaridan voz kechibmas? Hozir vaqtinchalik shundan ajralib, elim deb, mana shu vatanim deb, shu odamlar kasal bo'lmasin deb fidoi bo'layotganlar ozmunchami? Bular qanchalik maqtovga sazovor. Bular uchun boshimiz yerga tekkuncha biz ta'zimdamiz. Tadbirkorlar ishlarini aytmaysizmi? Bu aqlga sig'maydigan darajada. Bu yurtimiz juda katta yurt. Chunki ayniqsa mana uzr fikringizni ozgina bo'laman. Mana saxovat va ko'mak degan bir katta umumxalq harakati boshlandi O'zbekistonda keyingi 3-4 kunda. Haqiqatda mana o'zimiz ham ko'ryapmiz, o'sha ma'lumotlarni xalqimizga yetkazyapmiz. Tadbirkorlarimiz, ishlab chiqarishda ishlayotgan yurtdoshlarimiz, umuman har bitta sohani vakili shu mana shu harakatda qatnashyapti, o'zining hissasini qo'shyapti. To'g'ri gap. Chunki mana shu elim, yurtim, vatanim degan inson o'zini hissasini qo'shyapti. Qo'lidan nima kelsa. San'atkor o'zini san'ati bilan, mana bu tadbirkorlar o'zini ishlari bilan. Endi shunga qaramasdan qarang, shuncha insonga, kam ta'minlangan insonlarga uyigacha olib borib bersa. Dori darmon deysizmi, oziq-ovqat deysizmi, nega bunchalik shukr qilish o'rniga g'alati-g'alati ishlarni qilishyapti? Haligi nazariga ilmagandek bo'lyapti. Shunchalik fidoilik. Nahotki bitta maskani taqib ko'chaga chiqish qiyin bo'lsa, avvalambor hojat bo'lmasa, ko'chada nima bor? Uyda o'tirsin, qiladigan ishlarimiz ko'p. Ayniqsa ayollar, hay erkaklarimiz mayli endi ish qilib ro'zg'or deyiladi. Mayli kam ko'sta yarashga chiqishga majbur. Lekin shunday manmanlik qilmasdan, o'sha qilingan yurtimiz tomonidan, boshliqimiz tomonidan bizga shu narsani aytishdimi, shuni
kulağı salıp kısa. Bu yamanlık emas ki. O'ziga fayda ki bu narsa. Şu her bir insan o'zini sağlığını hem o'ylaş gerek. Yani hemen geç narsa kımaydı, ben bunu dağmam. Bu beymanlık yap. Münaka kılış yaramaydı. Yelkesi başı bar insan bu işini kımaydı. Şunun için men juda bir qat'iyatlik bilan aziz insanlar, ham yurtlar, tengdoshlar, bolalar, kichkina katta hammalaringizga bir butun iltimosim. Boshlig'imiz aytgan ishni qilinglar. Bu oddiy narsa, qiyin narsa emas. O'sha niqobmi? Niqob ostida bo'ling. Bizi hamimizi bana şu prizimiz oynayaptılar ki. Ha bu kişkene yapamaz ki akır. Aya kızıl bir gap başladınız da. Ha indi bana dediniz erkeklerimiz rozgarını kamı kostu bulan. Belki bir günde bir martta, iki günde bir martta köçeye çıkıp gelişke, bazar uçarıp gelişke doğru geledi. Lekin aynısı ayollarımızı, kızlarımızı kilediğin işleri kovup dediniz. Kanaka işleri var ulan. Doğru. Kanda işler bulan bugün ayollarımız, kızlarımız şuğlansa yaxşı boladı. Mana hozirgi mana karantin başlanmasından ki oldingi davrga azgina qaysak. Çünkü kızlarımız haddan tashqari beparvolikka faqat tashqi ko'rinishga ko'proq ahamiyat beradigan bo'ldi. Ular kelin bo'lib tushgan joyda na ovqat bilishmaydi, na tartib intizom, odob eng keraklisi. Qaynana, qaynataga qanaqa murojaat qilish kerak, ertalab turadigan ishlarni bilishmadi. Ana shu sababdan ko'p yoshlar ajralib ketishdi. Endi uyda o'tirib qiladigan ishimiz biz kampirlar, mamalar, buvilar, enalar, onalar, o'zlarining kattaroq yoshdagi odamlar bilgan hunarini shu yoshlarga o'tirgan. Endi bugun bu ishni qilamiz. Bugun mana sen do'ppi tikishga o'zingni bag'ishlagin bugun. Yoki bo'lmasa mana qiyiqchi erkaklarimizga juda xos narsa. Bu sovg'a qilsagan bu chiroyli narsa bo'ladi deb qiyiqchi tikishlarni o'rgatsa. Qo'lingga qaychi olgin, nina olgin, ip olgin. Mana bu, mana buni, mana bunda qirqib birlashtirsak qo'g'irchog'iga ko'ylak bo'ladi. Ozmuncha ishimiz bormi? Dazmol, kir yuvish, ayniqsa ovqat pishirishda. Oldingizga olib, kamtari qozon kavlaganda oldin mana bu ishlar solinadi, keyin mana bular bo'ladi. Ovqatga ham mehr kerak bo'ladi, bolam. Mehrsiz ovqat bemaza bo'ladi. Mana shunaqa shirin so'zlar bilan. Keyin mana sen mana katta bo'lyapsan, assalomu alaykum deyishni bilasan. O'zingdan katta bo'lsa, qo'ling ko'kirda bo'lsin. Assalomu alaykum bujon, yoki ena, yoki tog'a, mayli kim bo'lishdan qat'iy nazar. O'tiribsanmi? Voy, keling, o'tiring. Mana de o'tirgan joyingni bo'shatib bergin. Lekin uyinga birov kelganda darrov bir piyola choy uzatishga qodir bo'lgin. Bu odob ota-bobolarimizdan qolgan o'g'itlar-ku. Agar shu o'g'itlarni biz yoshlarga o'rgatmasak, bu o'tib ketadi. O'zbek ayoliga bu avvalambor iffat kerak, hayo kerak. Erkaklar bilan gaplashganda ham azgina bo'lsa ham ayollarimiz, qizlarimiz hayo, ibo shulardan xoli bo'lmaslik kerakda. Bu yaxshi narsa. Aya mana shu karantin davrigacha undan oldin bitta masala juda endi muammo bo'lib kelayotgandi. Ota-onalar bolasi bilan shug'ullanishga vaqt topolmayotgandi. İş ko'p, vaqt yo'q, iş ko'p, vaqt yo'q va shunaqa shu darajaga keldiki, o'zi bolani tarbiyasi bilan kim shug'ullanish kerak? Ota-onami, maktabmi, mahalla ko'ymi? Kim shug'ullanish kerak degan savollar ham o'rtaga chiqib qoldi. Mana bugun endi mana uyda o'tirib bemalol shug'ullansin deysizda. Ha, albatta de. Albatta de. Mana hozir onlayn orqali 1-sinf sinfdan to 11-sinf sinfgacha dars o'tyapti. Ha, o'tdi, bolalar yozib olyapti, tuzuk, yaxshi. Bu juda ma'qul narsa bo'ldi, juda ma'qul narsa bo'ldi. Chunki o'shani davom ettirish kerak uyda. Mana o'sha bolalarimiz, o'g'illarimiz
kuyovlarimiz, bilimi bor insonlar o'tirib, bir husnixat degan narsa bor. Avvalambor husnixat juda ham kerak narsa, siz yozgan narsangiz biroq o'qiy olmasa, ular yomon narsa. O'sha yo'q, mana buni mundoq qil yozgin, mana mundoq qil yoz, mana buni yozsang, mana veriga bergul degan narsa bor, teridi, mana shularni joy-joyiga qo'ysang, sendan bir yaxshi inson chiqishi mumkin. Bilasanmi, bizning momolarimiz shunaqa paytlarda o'rgatishganki, mana undoq qilmagin, mana mundoq qilgin. Mana bu ish senga xos, bu ish senga xos emas. Erkak o'g'il bolalarining ishi boshqacharoq. Qiz bolalarning ishi boshqacharoq degan narsalarni ko'p quloqimizga quyishardi. Endi o'sha eshitgan narsalarimizni bolalarga o'rgatsak, ayol kishining ishi juda ko'p, juda ko'p. Bu ko'rpa yastig'i bor. Dara bunda chokni tikishni bilishmaydi, voy palanchaga borish kerak ekanda, o'shani tiktirish kerak ekan, qovutish kerak ekan, gapni oladi. Bular ortiqcha sarf. Xarajat. O'sha xarajatni shu oila boshlig'i topib kelgandan keyin buni mana bu joy-joyiga qo'y, ishlatsa. Bu avvalambor o'ziga foyda, oilaga foyda. Byudjet deymiz, bunga foyda. Har bir inson, har bitta ayol, har bitta qiz shu narsalarni bilishki shart. Biz iltimos qilamiz, lekin o'rganinglar, bu hayotda sizlarga yordam beradi. Degan narsani qulog'iga juda qat'iyatli bilan o'rgatishimiz kerak. Ana ish sizga. Qarabsizki, peshin bo'ladi, dara oshovqat payti bo'ladi. Bemalol ham uxlaysiz tinchgina, ham qorningiz to'q, bolalaringiz yoningizda bo'ladi. Aya endi bevosita san'at sohasiga ham kelsak, endi siz san'atkorsiz. Shunchaki uyda o'tirgan tabarruk yoshdagi momo emas, butun xalqimiz taniydigan siz o'ynagan rollardan ibrat olishadigan san'atkorsiz. Mana o'sha o'zingiz bolalikda eshitgan hikmatlardan, gaplardan shogirdlaringizga ham aytasizmi, o'rgatasizmi? Ular buni qanday qabul qilishadi va ularga ham yordam bergan paytlari bo'lganmi mana shu siz aytgan narsalarni? Albatta, chunki ustozlar bo'lmagan joyda shogirdlar yetilmaydi. Ba'zan aytadi, usta ko'rmagan shogird deyishadi-ku. Bu kerak. Shogirdlarimiz bizda hozir juda yaxshi, baquvvat, har taraflama, ong tarafdan ham, bo'ybas ham har taraflama yetuk san'atkorlarimiz bor. Bu hamma teatrda ham bor, ayniqsa biz teatrimizda. Yaxshi, bizlar ham mana shundoq paytda, mana shunday darslar paytda bo'sh o'tirganimiz yo'q. Onlayn orqali repetitsiya qilyapmiz. Bizning niyatimiz ana Mo'minov Asqarjon degan yosh rejissyorimiz, bizning bosh rejissyorimiz Urush odamlari degan bir pyesa olgan edi. Drama rollar tarqatilgan edi. Birdaniga karantin boshlanib qoldi, iloj bo'lmay qoldi. Bu mana shu ekran orqali biz repetitsiya qilib hozir tayyor bo'lib qoldik. Bizga endi chiqib yayrab o'ynashimizga sahna kerak. Lekin sahnagacha bo'lgan jarayon hozir bo'lyapti. Bo'lyapti. Faqat bir-birimizni unaqa ko'ra olmayapmiz-da, ovozdan eshityapmiz. Lekin 2-3 marta shunday ochiq, oydin qilib sahnaga chiqib harakat qilsak, bu shunday yo'lga tushadi. Buni biz 9-moyga xotira kuniga bag'ishlagan edik. Ming afsus, bu yil bo'lmadi, albatta shu narsa bo'ladi. Tayyormiz. Endi bu bilan barobariga yana boshqa bir narsa asar ishlanyapti. Juda repetitsiya jarayoni juda zavqli ketyapti. Chunki maqsadimiz yorug' yuz bilan yana elga qaytish. Yana elga shu biz qilgan ishni sovg'a qilish. Yangi spektakllar paydo bo'lar, yangi kinolar, filmlar paydo bo'lar, mana o'sha shifokorlarni qilgan xizmatlari. Bu shart shuna qilish kerak. Ayniqsa shifokorlarimiz, tadbirkorlarimiz qilgan ishni bir kichkinagina emas, bir katta jarayondagi yaxshi spektakl bilan. Ayajon, mana Sog'liqni saqlash vazirligi kuni kecha ma'lumotlarni e'lon qildi. Siz o'zi hozir mana gapirib shu nuqtaga kelib qolganingiz uchun aytayapman-da.
dünya miqyosida mana shu koronavirus kasalligiga chalinganlardan sog'ayish foizi, sog'ayish nisbati O'zbekistonda juda ham yuqori ekan. Ya'ni shu kasallikka chalinganlarga nisbatan 34, deyarli 35 foizi tuzalib shifoxonalardan chiqyapti. Yoki endi mana vafot etganlar ko'rsatkichi bo'lsa, boshqa davlatlarga nisbatan juda ham past. Bor yo'g'i 0.4% shu vafot etayotgan ekan. Ana o'zingiz ham ko'rayotgan bo'lsangiz kerak. Televizorda juda xursand bo'lib, bechora ba'zan yig'lab, ko'z yosh to'kib, kulib chiqib kelishyapti endi shu sog'ayganlar. Ko'ryapman. Bizlar shularga qo'shilishi bizlar ham xursand bo'lib, ko'zdan yoshlar oqyapti. Shuni aytaman-da, endi bir ko'pni ko'rgan, tajribali inson sifatida shu paytda nimalarni o'ylayapsiz? Hayolingizdan nimalar kechyapti? Bularni ko'rib dunyoga qaytganimda bilardim, men xursand bo'lyapman. Chunki ularda ham farzandlar bor. Bular hech gap emas edi, agar beparvolik bilan shu kasal bilan shim qaramaganda edi. Bular bo'lsa bizni odamlarimizni bir-birisiga bo'lgan mehri, oqibat, sabr mana shu ustun kelyapti. Bu juda yaxshi narsa. Mana shu eng tuzalmaydigan kasallarni tuzatib, yana xalqni o'rtasiga qaytaryapti, oilasiga qaytaryapti. Mana shundan necha marta ko'rgan bo'lsam, albatta ko'z yoshi paydo bo'ladi menda. Chunki mana bu boya aytganimdek, urush davrida yashagan insonlar ketgandan keyin ko'rishmadi-ku. Na otasini, na akasini, na sevimli yorini. Shu kuzatgancha xotirasida kuzatgan qoldi xolos. Mana bu kasallikka yo'liqqanlar didor ko'rishyapti. Bu meni juda xursand qiladi. Bir yoshim katta sifatida, keksa san'atkor sifatida men bularni mana shu g'oyibona tabriklayman. Shunday kasalliklarni yengib o'z oilasiga qaytgani bilan. Bu sohada shu mana bu doktorlarimiz aslo dard ko'rmasin. Tadbirkorlarimiz charchamasin ishlab. Chunki Alloh aytadiki, men senga birini beraman, sen ko'proq so'ragin, istaganingni beraman deydi. Tadbirkorlarim ham shundoq bo'lyapti. Bir tadbirkor bilan bir gaplashib qolganimda, "Opa, men Allohga ikkita qo'lim tutaman. Alloh o'ng qo'limga bersa, chap qo'lim bilan men tarqataman" degan gap meni esimdan chiqmaydi. Mana ko'rib turibsiz, shunaqa qilyapman dedi. Bu haqiqat. Mana haqiqat. Men ko'p tadbirkorlarni bilaman. Kam ta'minlanganlarni uylantirganlarni bilaman. Sunnat to'ylarini qilganlarni ko'rganman, qatnashganman o'shalarda. Endi bundoq o'ylasangiz, boylik hech kimga ziyon qilmaydi. Lekin boylikni baham ko'rish hammaning qo'lidan kelmas ekan. Bu juda qondiradigan narsa. Bu mana shu xalqimning shunchalik bag'ri kengligidan, xotam toyligidan xursand bo'laman. Bu bilasizmi, bu so'zlarni aytganimda qanaqadir qalbimda bir ko'z yoshlar qalqib ketadi. Tasanna aytaman, umrlari uzoq bo'lsin deyman, qancha-qancha insonlarni har xil balo-qazolardan asrab kelyapti. Boya aytdimki, urush yillarida odamlar kunjara yeb, shishib o'lganlarni ko'rganman. Endi mana shunday davrda, mana shunaqa narsani Alloh ko'rsatmasin, ilohim bizning daf bo'lgan rost bo'lsin. Lekin shukr degan narsa bor-ku axir. Berganga ham shukr, olib kelganga ham shukr, shunchalik bizni g'amimiz yegan kattakonlarga ham shukr. Bu bir og'izdan chiqadigan narsa-ku demoqchimanda. Rahmat ayajon. Va Farg'onada onam borlar. Va endi mana shu hozirgi vaziyat sabab ko'rish olganimiz yo'q, bir ikki oydan oshdi ko'rish olganimiz yo'q. Umrlari uzoq bo'lsin. Rahmat. Telefonda gaplashib turamiz. Va u kishini ham sog'ingandim, siz bilan ko'rishib, gaplashib, suhbatlashib ayamni ko'rganday, ular bilan suhbatlashganday bo'ldim. Menimcha shu meni yoshimdagi yoki mendan yoshroq bo'lgan yigitlar ham, qizlar ham shunaqa bir hissiyotni boshdan o'tkazgan bo'lsa kerak. Rahmat ayajon, salomat bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Hali sizning ijroingizda
ko'p rollarni tomosha qilaylik. Filmlarda, spektakllarda, birgalikda, katta maydonlarda, katta zallarda. Men bir narsani aytmoqchimanki, san'atkor umrining oxirigacha sahnadan chiqishga harakat qilmaydi. To'g'ri, yoshim katta. Mana 65-66 yil ketyapti ijodimga. Lekin hanuzgacha men sahnadan ketkim yo'q. Hassa endi bu yordamchi hisobida. Men shu mayli qancha umrim bor Alloh bilguchidir. Shu san'atga, yaxshilikka bag'ishlasam. Mana shu uyda o'tirgan onalarimizni, mana bu qizlarimizni bir qadar bo'lsa ham tarbiyasiga hissa qo'shsam. Juda ko'p kelishadi uyimga, juda ko'p. Duoyingiz olay deb kelishadi, baraka topkurlar, rahmat. Hech qachon yolg'iz o'tirmayman uyda. To'g'ri, o'quvchim yo'q, lekin navoralarim bor. Navoralarim doim shay tepamda. Lekin begona Qozog'istondan ham kelishadi. Seni bir ko'rib ketay deb keldim deydi. Bu men uchun juda katta sharaf, baxt. Shu san'atim orqasidan shunchalik elga manzur bo'lganimga sog'ib shukr aytaman. Avvalambor yurtim bundan keyin tinch bo'lsin. San'atimiz yanada gullab yashnasin. Sahnadan yana xalqimga aytadigan so'zlarim bundan-da xuddi qaynab chiqqan buloqqa o'xshab qaynab chiqsin. Yoshlarimizni kamol topganini ko'rish. To'g'ri, juda ko'p yoshlarimiz hozir yaxshi ishlar qilishyapti. Bu maqtovga sazovor insonlar. Bundan yuz o'girib bo'lmaydi albatta. Baraka topsin deyman. Bularga ham Alloh umr bersin uzoq. Qolganlar ham ularga ergashsin. Iloho amin. Endi ushlardan aytma maqsad ibrat olsin demoqchiman. Buning uchun nima qilish kerak? O'qish kerak. Ko'p narsani o'rganish kerak. Yigitlarimiz oila boshlig'i. Ikkalarining farishtasi ulug'. Bu har doim aytilgan narsa, bundan keyin ham aytilib keladi. Bularni umri uzoq bo'lsin. Doim bizni himoya qilayotgan mana shu erkaklarimiz sog' bo'lsin. Yoshlarimiz barkamol bo'lib yetilsin, kamolga yetsin, voyaga yetsin. Mana shu kattalarimiz ibrat bo'ladigan insonlardan ko'proq o'rganishsin. Buning uchun yana qayta-qayta aytamizki, kitoblar o'qish kerak, o'rganish kerak, bilmaganini so'rasin. Mana ko'p yoshlar so'raydi kelib, bundoq qilsak qandoq bo'lar ekan deb. Bundoq qilsang, bu noto'g'ri deyman. Menga o'xshagan keksalarimiz yana bor teatrda. Mana bu emas, mana bundoq qilsang bu yaxshiroq bo'ladi. Chunki sahna oldiga, elni oldiga chiqqanda avvalambor sizni maqsadingiz aniq bo'lishi kerak. Aniq maqsad bilan chiqsangiz sahnada adashmaysiz. Chunki ichingizdagi ruhiyat o'sha ta'sir bo'ladi. Rahmat ayajon. Ilohim hamma aytganlaringiz javob bo'lsin. Xalqimizni yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin siz bilan. Rahmat. Ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun tashakkur. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Tashakkur. Hurmatli teletomoshabinlar, biz O'zbekiston xalq artisti To'txonaya Yusupova bilan mamlakatimizdagi bugungi shart-sharoit, vaziyat, yoshlarimizning oldida turgan vazifalar, umuman bugungi va ertangi kunimiz haqida suhbatlashdik. Rahmat, salomat bo'ling.